Assalomu alaykum. Oldingi videolarimizda sizlar bilan umuman olganda dasturlash o'zi, uni har xil sohalari, veb dasturlash ichidagi frontend va backend o'zi nima vazifa bajaradi, frontend va backendda nimada ishlatiladi. Shuni ko'rib chiqdik. Xudo xolasa bundan keyingi videolarimizda sizlar bilan saytlarni tuzish asoslarini o'rganib chiqamiz, ularni frontendini. Ya'ni biz oldingi videoda ko'rgan edik HTML, CSS va JavaScript nima qilishini. Biz sizlar bilan bir nechta videora davomida aynan shu saytni birga tuzib ko'ramiz. Xudo xolasa o'zingizlar ko'rasizlar, bu narsa unchalik ham murakkab bo'lmagan narsa, ya'ni boshlab olish qiyin bo'lmaydi. Keyin sekin-sekin bilimlaringizni ustiga yana qo'shimcha narsalarni qo'shib, o'rganib, sizlar yangi saytlarni tuzishingiz imkoniyati bo'ladi. Qanaqa sayt tuzamiz? Ko'rib chiqamiz. Biz xudo xolasa Najot ta'lim saytini mini variantini tuzib ko'ramiz. Xudo xolasa katta saytimiz tugagandan keyin sizlarni o'zingizlarni e'tiboringizga havola qilamiz. Hozircha mini variantini sizlar bilan birgalikda sodda ko'rinishda bo'lishi uchun tuzib chiqamiz. Xo'p, avvalgi saytimiz tepasida rasmimiz bo'ladi. Najot ta'lim logotipi, nomi, u nima haqidagi yoki o'quv markazini nima sohalarga ixtisoslashgani, kichkinagina videomiz bo'ladi. Bunda Najot ta'lim umumiy o'zi haqidagi info bo'lishi mumkin edi. Video yoki mana motion grafika bo'yicha videoni YouTube'dan olib turib, qanaqa qilib qo'yishni ham ko'ramiz. Bemalol kattalashtirsak bo'ladi. Bu yerda yana shunga aloqador bo'lgan videolarni ko'rsatish yo'lini ham ko'rdik. Undan keyin bizda qanaqa o'quv kurslari borligi haqidagi qisqagina ro'yxat va kontaktlarimiz berilgan bo'ladi. Bu kontaktlar bo'yicha bosib kiradigan bo'lsak, aynan shu Najot ta'limi Telegram, Facebook yoki Instagramiga yoki to'g'ridan-to'g'ri mana qo'ng'iroq qilishga yoki email yozishga o'tib ketamiz va oxirida Najot ta'limi xaritadagi joylashuvini Yandex Maps yordamida qo'yishni o'rganib chiqamiz. Unda o'z avtomatik tarzda Najot ta'limi bergan informatsiyasini ko'rsatib beradigan joy bo'ladi. Biz nafaqat HTML va CSS, biz oldingi safarlarda ko'rdik, saytda nima borligi HTML, uni qanaqa ko'rinishi CSS edi. Ularni yozib bo'lganimizdan keyin JavaScript yordamida mana bu narsani bossak, saytimizni qora yoki tumni dedi-yu, anu qora rejimi yoki oq rejimi, ertalabki tungi rejimini o'tkazishni ham xudo xolasi ko'rib chiqamiz. Bularni hammasi uchun kerak bo'ladigan har bitta kodda yozib chiqamiz. Imkon boricha sodda ko'rinishda, sodda atamalarda, sodda ta'rif bilan ko'rsatib berishga harakat qilamiz va orada xudo xolasa sizlardan ham so'rab qolgan bo'lardik. Har bitta video darsimizdan keyin o'zingizlar biron bir narsani o'rgangan bo'lsangiz, o'shani biz ishlatadigan instrument yordamida tuzib, bizga linkini yuborishi. Umuman olganda bu saytimiz uchun qancha kod ketganligini ko'rmoqchi bo'lsak, mana men boshqa sahifada kodlarni ochib qo'yganman. HTML'dan birma-bir mana hozir ko'rayotganingizdek juda ham ko'p narsaga o'xshayapti tushunarsizga, lekin unaqa emas. Biz imkon boricha sodda yo'lini tanlaymiz. HTML yozamiz, undan keyin mana stillarini yozamiz va oxirida JavaScript yozamiz. JavaScriptimiz bizada ko'rinishini tungi rejimdan ertalabki rejimga o'tkazib beradigan bo'ladi va mana ko'rasizlar, kichkina ekranda ham saytimizda chiroyli ko'rinadigan holatda bo'lib turibdi. Imkon boricha mana mana shu narsamizni biz tushunarli, esda qolarli darajada qilishga harakat qilib ko'ramiz. Ham yana ikonkalar bilan ishlaymiz, xarita bilan ishlaymiz. Ko'p saytlarda kuzatiladigan narsalarni xudo xolasa birga qilib chiqamiz. Xo'sh, umuman olganda men nima sayt tuzishimiz kutilayotganligini ko'rsatib ko'rdim. Nasib bo'lsa keyingi videomizda CodePen saytiga kirib, kerakli instrumentariyamizni tayyorlab olamiz. Bu saytda umuman olganda men hozir ro'yxatdan o'tganligim va o'zimni profilimga kirganligim uchun oldindan yozib qo'ygan kodimni bemalol saqlab qoldirib natijani ko'rsata olayapti. Lekin avvaliga bu saytdan foydalanganda yozgan kodimiz esda qolishi uchun unda ro'yxatdan o'tishimiz kerak bo'ladi. Keyingi videoda biz nimalar qilamiz? Xudo xolasi keyingi videoda biz elektron pochta ochamiz. Undan keyin CodePen saytiga ro'yxatdan o'tamiz. Undan keyin ba'zi sodda HTML taglarini ko'rib chiqamiz va oxirida bu yerda CodePen bizga nisbatan soddalashtirilgan ko'rinishini ko'rsatib beryapti kodimizni, ya'ni doc type head title degan narsalar bu yerda yo'q, lekin biz o'sha narsalarni qanaqa qilib qo'yish mumkinligini ko'ramiz. Umuman olganda takroran aytib o'radigan bo'lsam, keyingi safar elektron pochta ochamiz, CodePenga ro'yxatdan o'tamiz. Biz ro'yxatdan o'tishimizga sabab hech qanaqangi dasturni kompyuterimizga o'rnatmasdan internetda kod yozishimiz imkoniyatini beradi. CodePenga ro'yxatdan o'tgandan keyin biz
sodda matnga oid bo'lgan teglani birga yozib ularni natijasini ko'ramiz va oxirida umuman olganda CodePen bizga nima narsalarni soddalashtirib beryapti shularni o'rganib chiqishga harakat qilamiz. Xo'sh, unda keyingi videomizga tayyor turinglar. Xudo xolasa keyingi videodan biz kod yozishni boshlaymiz. Keyingisida ko'rishguncha, sog' bo'linglar.